Assalomu alaykum. Chorvoq ovozlari. Do'stlar, ukalar, mana xo'ramizdan mana shu qo'chqorchalar sotilyapti. Arashan, zot arashan. Toza. Zot kami. Ular qo'zi. 9 oy, 10 oy, 11 oy maksimum, hali tish uzmagan qo'zilar. Juda ajoyib holatda. Bu yoqda 10 ta dona. Agar kimgadir тяжеловес kerak bo'lsa, bu ham zotga. Тяжеловес kerak, 6 tish, 8 tishli ekanlar bo'lsa, mana. Mana shu katta qo'chqorlarimiz bor. Bular ham sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Juda bir chiroyli holatda.